Iftorliga oyiz to'yimli salat qilishni o'rgatmaganmilar? Nimaga o'rgatmagan ekanman? O'rgatganman. Boplab tashlaymiz. Qizil sabzimizni корейский тёрка dan chiqarib, tuz solib, yarim soatga olib qo'yamiz. Go'shtimizni qovurib, tuz, murch, suv solib dimlab qo'yamiz. Funchozamizga ham 20 minut yetadi. Qizil yashil болгарский ga 1 minut. Hamma gap bu salatni sousida-da. Qalampir, ko'k piyoz, tuz, kunjut, achchiq qizil paprika, qizib turgan yog'ni solib soya sovaramiz. To'liq yozma retseptini videoni tagida qoldiraman. Hozir сохранить qilib oling. Yarim soatda shuncha ish hal. Sabzimizni yaxshilab suvini siqamiz. Funchozani ustiga sabzi, ko'k piyoz, go'sht, pomidor, bodring, sousimizni qo'shamiz. Sizlar ishtahanglar ochilib ketdimi? Yurakchani bosib, yaqinlarga videoni jo'natib qo'yinglar. Bilasizlar-yu, ko'nglim ko'tariladi. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Olinglar. Bismillohir rohmanir rohim. Har bir qultumda yangilik, energiya va kayfiyat bor. Issiq kunda sovutadi, sovuq kunda esa kayfiyatni ko'taradi. Quyoshdek yorqin dam, tetiklantiruvchi lazzat va haqiqiy apelsin ifori Eleviva bilan yana ham mazaliroq.